assalomu alaykum kanalimizning aziz muxlislari 7 kunda foydali so'ng qadimdan tabobatda tuxumning o'ziga xos davolovchi shifobaxsh xususiyati mashhur unda suv oksil, mineral moddalar hayot uchun zarurdir a d E, b 1 b 2 b 6 b 12 singari darmon juda ko'plab topiladi tuxum xotirani kuchaytirib ko'zni ravshanlashtiradi asab tizimini mustahkamlaydi bundan tashqari immunitetni ko'taradi tarkibidagi vitaminu minerallar gemoglobin hamda qondagi eritrositlarni mo'tadillashtiradi soch tolalarini baquvvat qilib ko'p to'kilishini oldini oladi xullas u kattayu kichikka juda foydali barcha mahsulotlar kabi tuxumda ham zararli xususiyatlar mavjud uni me'yordan ortiq iste'mol qilish inson organizmiga salbiy ta'sir ko'rsatadi har qanday tuxum 7 kun davomida parhezbop sifatli ozuqa hisoblanadi bir haftadan o'tganda esa oddiy tuxumga aylanadi va o'zida ayrim foydali elementlarnigina saqlab qoladi yana yaqinlaringiz va shifokoringiz bilan maslahatlashing kanalimizga obuna bo'ling like bosing va kommentariya qoldiring